ikkinchi bolamiz ham o'ynaganidan uzr so'rayman. Hali davom etamiz yana. Assalomu alaykum aziz davramiz ahli. Assalomu alaykum aziz qadrdonlar, qarindoshlar, hammalaringizni avvalambor xush kelibsizlar deymiz qadamingizga hasanot. Bugun mana yana Koson shahrida go'zal bir to'y, go'zal xonadonni egalarini tabriklaymiz. Yangi bir oila qurilyapti, muborak bo'lsin. Kiyotora kelinimiz bilan qo'sha qaring, baxtli bo'ling, uvali juvali bo'ling ilohim. Shu qizimiz kelgan joyida baxt topsin. Ota-onalaringizni hurmatini, xizmatini qiladigan, el yurtni xizmatini qiladigan oila quringlar. Qudalarga ham kiyov o'g'il muborak bo'lsin. Hammani xudo shunaqa chiroyli to'yliga yetkazsin. Har doim to'ylarda ko'rishib yurish nasib qilsin. Yana bir bor xush kelibsizlar. Endi to'y davomida uy egalari bilan tanishaveramiz, sekin. Kelin-kuyovlarni yana bir bor tabriklaymiz. Qimmat qo'shiqlarimiz sizlar. Qimmat navbatdagi qo'shig'imiz qizimga deb nomlanadi. Shu qo'shiqlarda davom etamiz. Hammaga yoqimli ishtaha va yaxshi kayfiyat yor bo'lsin, marhamat. Qo'shga qo'ydim Usmonni. Ko'zga surdim surmani. Qoshga qo'ydim Usmonni. Ko'zga surdim surmani. Kosonlik yigitlarga ma'qul bo'laydim. Ko'ylak kiydim burmali. Polvon yigitlarga ma'qul bo'laydim. Ko'ylak kiydim burmali. Polvonlarni bilaman endi. Polvonlar sal og'ir tabiatli bo'ladi, lekin polvonlar uchun degandan keyin bir polvonlar qarsak chop qo'ysa, yana ham odam bir boshqacha priyatniy bo'ladi deydi-yu. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sal ochilib ochilib, visyola bo'linglar polvonlar kelar, akalar. Marhamat.
yaxshi kayfiyatlar tilagan holda O'zbekiston Respublikasida Qoraqalpog'iston avtonom respublikasida xizmat ko'rsatgan Bugungi kunda yangicha imijga ega bo'lgan ko'z tegmasin Allohim ilohim kamida 20 yoshga yana yoshargan Hasila xonim Rahimova Bale.
shunaqa o'zini mehnati bilan hayotda o'rnini topgan yigit dedilar. Chin yuragidan kelib mana xizmat qilamiz deb keldik. Qani, ana endi ko'rishasizlar. Qoyil, qoyil. Qani, tekshiraylik. Bo'ldi, ketdik. Polvonlarga kurash. Polvonim! Слова, жена была царица, хайяра, хайяра. Роксана, Роксана, Роксана,
Oh. Hey!
qachon azal-azaldan shu haqiqiy polvonlarni yurtib bo'lganman. Juda dong'i chiqqan mana shu polvonlar bor. Qosonda aynanda mana Nurilla polvon o'rta pokoleniya. Bulardan ham kattalari bor. Mana Faxrnik ham o'tirib ketdilar. Undan ham yana nimalar bor. Juda mana shu kurash haqiqiy qoson kurashchilarni vatani desam adashmaymanda. Shuning uchun Sherzod ana shu kurashchilarni munosib davomchilaridansiz. Qolaversa mana yigitlarni o'zi ko'rib, haqiqiy boyaga nima deydi? Azartda endi bu bor. Ana kurashgan yigitni joni bo'ladi deydi-ku. Ey, xujurri bo'ladi, ey, yorib turgan bo'ladi. Shuni hozir nima qildinglar? Mana shu yer dirsilladi bor-u. O'z ko'rdinglar, yigit shunday bo'lsin. Ey, bir marta dunyoga keladi, yondirib, kuydirib, larzaga keltirib hayqirg'ingdan oyog'ingni zarbidan borku dunyo larzaga kelsin ana unda keyin boru haqiqiy hayda tayoqcha degan gap bor ekan-ku endi haqqoniy boki endi sizlarda kurashmagan odamlar ham boru shu kurashni yaxshi ko'radi Muhiddin akam o'zi kurashmaydi lekin kurash homiysi shunaqa boyagi kurashchilarni yaxshi ko'radi bolalaridek ko'radi kichkina mana bu yoshlarni bor shunaqa qayerga bo'lsa borib shu yerga mana yerdim ushlab o'tiradi mana qilib tayoqcha deb mana shunaqa qilib endi hammalarga ko'z tegmasin sizlarni shunaqa bugun asartinglarni ko'rib o'zim mazza qildim sizlardan kuch oldim man bugun sog' bo'linglar o'zbek degan yil bor ekan videoga olinglar videoga Hey! Man bekorga bu kiyimni almashtirmadim, belvoqni bekorga taqib chiqmadimmi? Hey, o'zbek degan yil bor ekan. Polvon yil ekan. Qoson degan yil bor ekan. Polvonlarga kon makon ekan. Bu yilning enalarda endi sizlarni tuqqan ayoli ham otasi ham o'g'lonlari ham polvon hey hey qara qara tayoqchilar maydonga marlashsa yarasha maydonda qornomizni talasha endi mahkam baylab o'tir polvonim polvon turgun obro'sida kurasha Oh,
kelinglar, kelinglar qani, kel. Mani shunday otam borlar, otam bor. Mani ilda qadri baland, otam bor. Aha, nevaralar, asal bolalar, asal bolalar, polvonlar. Sog' bo'l, og'ajon. Shu hamro bo'l. Sherzod haqida ko'p yaxshi gaplar eshitdim. Juda ham men tanigan, bilgan juda bir obro'li akalarimiz, ukalarimiz shu bir ajoyib yigitni to'yiga kelib xizmat qiling deb menga to'yxovarchilik qilishdi-da endi to'yxovar. Shundan bildimki, Sherzod yosh bo'lsa ham harakatchan, shu hayotda o'zini o'rnini o'rnatishga sizni duoingiz bilan albatta harakat qilgan yigit ekan, mana akalari qanot bo'lgan ekan, mana bugun kelib bilib turibman. Avvalam sizni duoingiz bilan sog'-salomat bo'linglar. Men shu qo'shiqni aytaveraman, shu otam deganda tog'day bo'lgan otalaringni kelib, otajonim deb bellaridan qisib bir quchoqlab, kenja kelin muborak bo'lsin deb. Endi bu yog'iga endi enangiz kelib, buna uka to'p bermaydi endi, bu oxirgi uka bu. Xudo xolasi bu yog'i nevaralarning to'yi bo'ladi endi. Otani kenja kelin bilan tabriklaysizlar, kelinglar, kelinglar. Mani shunday otam borlar, otam bor. Mani endi qadri baland, otam bor. Mani shunday otam borlar, otam bor. Qachon xalqiga xizmat qilgan otam bor. Mani shunday otam borlar, otam bor. Ornomus deb yelkasi yer ko'rmagan otam bor. Besh o'g'il oq yuvib oq taragan. Hayotning hey! Hayotning yaxshi yomon kunlariga chidagan. Beshta hey, qarshi bo'lsin. Otajonim, davlatim, boyligim deng. Ey ota, ota ya, otaday bebaho. Hech bir ta'riflab bo'lmaydi, bir buyuk inson ota. Ota bir tog'. Baxtingizga umrlari uzoq bo'lsin. Ota orin o'ylamagan kim ekan? Bo'ylariga bo'ylamagan kim ekan? Ota shomi kuylamagan kim ekan? Mani Mani shunday otam borlar, otam bor. Mani ilda qadri baland otam bor. Mani shunday otam borlar, otam bor. Mani ilda qadri baland otam bor. Nosir aka, qanisiz Nosir aka. Keling, keling, bolalarim. Bolalarim tik oyoqda turishdi, tik oyoqda turishdi. Xizmatda bo'ling, sog' bo'linglar. Qason elda alqomatli
shunday otam borlar otam bor mani ilda qadri baland otam bor mani shunday otam borlar otam bor qozon ilga xizmat qilgan otam bor sani shunday otang borlar otang bor sani shunday otang borlar ne g'aming bor sani shunday otang borlar shirza jang'ob sani ne g'aming bor shunday to'q bo'lgan Shuxiga, shuxiga qani otamni o'rtaga olib o'ynaymiz. Qani qani o'rtaga olib ketmaymiz. Qani shuxiga ketdi.